Hammaga assalomu alaykum, jigarlarim, qalaysizlar, charchamasdan yuribsizlar? Mana sizlar 2:30 bo'lishidan qat'iy nazar, jigarlar, sizlarga чётки чётки kontentlar, ya'ni videolarni olishda davom etamiz, jigarlar. Ho'p, jigarlar, Telegram kanaliga o'tib olinglar. Telegram kanalda, ya'ni hamma kupon Telegram kanalida bo'ladi, jigarlar. Telegram kanaliga o'tish uchun mana shu belgilab qo'ygan joyimdan Telegram kanaliga o'tishlar mumkin. Telegram kanalidan ko'ryapsizlar, jigarlar. Real Madrid cho'qqilatib berdi, onasini emsin. Mana bu yoqda kuponlarni qaranglar, yorib tashlayapmiz, jigarlar. Просто, просто vau degan kuponlar hammasi Telegram kanalida bo'ladi. Buni qaranglar, jigarlar. 4 koeffitsiyentli kuponlarni kunda kunda o'tkazyapmiz, jigarlar. Bemalol Telegram kanaliga o'tib, noldan o'rganish videolari bor. Mana, noldan o'rganish deb yozib qo'yganman. Bemalol kirib, jigarlar, bemalol noldan o'rganishinglar mumkin. Hamma yo'qni, mana, to'liq ro'yxatdan o'tish, to'liq hamma yoqda pul yetishda, pul chiqarishda muammo bo'lmaydigan hammasi o'rgatib qo'yganman, jigarlar. Bemalol o'tib, soqqalarni olishinglar mumkin. Promokodimiz ekranda yozib qoldirilgan. Linebet kontorasiga promokoddan o'tib depozit qildik, jigarlar. Promokodimiz shu 077. Bemalol o'tib, shunaqa keshbeklarni, vau, qaranglar, jigarlar, keshbeklarni qaranglar. Просто mani ol, ol deb turibdi, jigarlar. Man to'playapman keshbeklarni, ya'ni oxirida pul tugab qolganda, jigarlar, shu keshbeklardan нормальный summa olib chiqaman, jigarlar. Ho'p, promokodimizni aytib o'tdim, 077, kontoramiz Linebet, jigarlar, depozitimiz, jigarlar, 8 million so'm. Ya'ni 5 million so'm depozit qilganman, 3 million so'm promokoddan o'tganim uchun bonus qilib qo'shib berdi, jigarlar. Bemalol sizlar ham shunaqa promokoddan o'tib yoki 1xBet yoki Linebet, Xparibet, Melbet, bu kontoralardan o'tib shunaqa bonuslarni olishinglar mumkin, jigarlar. Xo'p, biz 300 ming so'mdan boshlab oldik, jigarlar. Boshlanishiga 300 ming нормальный deb o'ylayman. Yaxshi, 540 ming so'm уже bor. Jigarlar, mana bu yoqda voy, voy, voy. 300 ming so'm нормальный deb stavka qilman, jigarlar. Voy, bu фиолетовый bitta tepaga tushganda, jigarlar, choqqilatib yuborardik. Xo'p, 9,5 million so'm уже, jigarlar, balansimiz 9,5 million so'm. Biz, ya'ni, hozir scratch kartga kirib o'yinni davom ettiramiz, jigarlar. 250 ming so'mdan bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Xo'p, догон qilamiz 500 mingga. Bitta yaxshi, ikki koeffitsient, yana ikki koeffitsient, zo'r. Xo'p, bitta kattaroq x berib olganda чётки bo'lardi. Xo'p, давай, ничего, давай, давай, давай. Onangni emagur, bitta ber, yaxshi, zo'r, 250 ming so'mga bitta tushirib olamiz. Chunki berish ehtimoli kamaydi. Ну, ну, zo'r, zo'r, jigarlar, ну, zo'r. Ikki bor yana. Xo'p, до конца bormi nimadir? До конца ikki, yaxshi bo'lish, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, to'rt. Xo'p, davom etamiz. Qani, bitta нормальный x berib yuborsa kattaroq. 20 ushlamaganlarimga ham ancha bo'lib ketdi, jigarlar. Xo'p, qani, endi ko'taramiz, jigarlar, 500 ming so'mga. Xo'p, davom etamiz. Yaxshi, пока. Блядь, давай, bitta x berib yuborgin. Yaxshi, 6 koeffitsiyentimiz bor, jigarlar. Xo'p, 125 ming so'mga tushirib oldim. 125 mingga tushirib oldim, jigarlar. Berish ehtimoli kam. Xo'p, 250 mingga ko'tardik. 1,5 million, zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. 2x yana ketidan. Xo'p, 4x yana ketidan, jigarlar, yana 2x. Xo'p, bitta 10 bormi? Bitta 10. 10 ushlamaganimizga ham ancha bo'pti. Qani, bitta 10 berib yubor. 2, xo'p. Давай, bitta choqqilab ber, bitta choqqilab ber, давай. Jigarlar, iPhone'ga Linebet yuklay olmayotganlar, jigarlar, Telegram kanalidan личка mga yozsanglar, Linebet скачать qilishni o'rgataman, jigarlar. Hammasi tekin, pul olinmaydi, jigarlar. Просто sizlar Telegram kanaliga obuna bo'lib, YouTube kanaliga obuna bo'lib kuzatsanglar, jigarlar, hammasi soqqalarni hammasini biz bilan qilishinglar mumkin, jigarlar. Xo'p, 4 koeffitsient berdi. Xo'p, yana 4 koeffitsient, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana 4. Voy, 6. Xo'p, чётки bo'ldi, chiqamiz yana. Bundan sekin suraverish kerak. Vaqti kelganda sekin-sekin surib o'ynayverasizlar, jigarlar, choqqilatib. Xo'p, 3000 so'mdan bo'lishi, yana bitta bo'lishi va 5 birdan keyin 7 tushish ehtimoli bor. Xo'p, 250 ming so'm 7 ga qo'yamiz bitta. Mana, bittada o'xshab beryapti, jigarlar. Nima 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 degan gap bu? Nima degan gap, jigarlar? Bittada o'xshatib beryapmiz. Voy, yettilarni tashlab tashlaganiga, jigarlar, boshqa o'yinga chiqamiz. U ham sikishi mumkin, bir ushlab olganda yomon sikadi. Xo'p, 300 ming so'mdan qani Games desak bosib ko'ramiz. Xo'p, bittani 10 dan bormi? Bor, yaxshi. Ko'k, yaxshi, ko'k. Zo'r, zo'r tashlab beryapti bu ham. Xo'p, yashil, ko'k. Bittani undan. Yaxshi. Voy, бля, чётки, bitta ana unaqa bo'lsa 10 koeffitsient tushar ekan, jigarlar. Ну ничего, 2,5 koeffitsient yaxshi. Xo'p, возврат imiz bor, jigarlar, возврат dan xavotirиться qilmaymiz. Xo'p, возврат bor. Yana davom etamiz. Xo'p, ko'k bormi? Ko'k bor. Yashil, qizil nimadir bormi? Xo'p, yaxshi, ничего. Xo'p, qani? Va bu yoqda ham manimcha yedik. Adashmasam, yo'q, yemabmiz. Давай, bitta sariq tepaga. Bitta sariq. Bor sariq, возврат ham bor. 1,5 x bilan, jigarlar, 1,5 x. Xo'p, возврат imiz bor, yashil, yashillar bor. Tepaga bitta. Zo'r, mana 5 koeffitsient ushlaymiz, chiqamiz, bo'ldi, jigarlar. 14 million. Gap bo'lishi mumkin bas, xo'p. Killer Clubs o'tgan o'yinda bilsanglar yedirgandim нормальный summaga. 1000 dollarga oqib ketganda shu o'yinda. Mana shunda ham bir ko'tarishga harakat qilamiz. Promokod ko'ryapsizlar, jigarlar, 0.77 promokodi Linebet zo'r beryapti, jigarlar. Bemalol o'tib sizlar ham shunaqa katta-katta summalarni yutishinglar mumkin. Promokod albatta bonusli promokod, jigarlar. Bemalol hijolat qilib qo'ymaydi. Bemalol o'ynayverasizlar, jigarlar. Men доверие beraman bunga. Xo'p, yaxshi. Voy, бля. Bir 7 ta karta, 8 ta karta ochib to'xtataveramiz. Xo'p, yaxshi. Xo'p, qani, бля, что-то jigarlar, что-то xavotirиться qilyapti bu. Xo'p, yana qo'shamiz 420 mingdan. Qani, ikkinchi karta, uchinchi karta bor, to'rtinchi karta chili. Birinchi karta, ikkinchi karta, uchinchi karta, to'rtinchi karta. Xo'p, beshinchi karta, oltinchi karta, yettinchi karta. 3,5 millionni olish kerak, sakkizinchi karta. Zo'r, mana 5 million so'm. Забрать выигрыш. Ma, 16 million, jigarlar, уже nima deyapti bu? Bitta ham minusga qarab ketmadi, чётко beryapti, ko'ryapsizlar. Har doim mana shu qolgan videolarimni ham ko'rishinglar mumkin. Чётко чётко занос larni qilib. Gohida to'xtata olmay qolyapman, chunki bilasizlar, azartim kuchli. Onasini emsin, shunaqa shunaqa ko'tara olmay qolsam, блядь, onasini emsin, yonimda turib dalda beradigan odam yo'q. Xo'p. Qani, 200 ming so'mdan bu yoqqa 3-4 marta chiqishga harakat qilib ko'ramiz, jigarlar. Xo'p, bu tomon yaxshi, bu tomon ustiga, yana bitta ustiga. Ну, ничего bo'lmadi. Xo'p, bu tomon ustiga, yana bitta ustiga, bu tomon. Voy, xo'p, qani, bu tomon, bitta bu tomon, bitta bu tomon. Bitta zina bo'lib chiqishga ham harakat qilib ko'ramiz desam, zina o'xshaverdi bu yoqda. Xo'p, ketdi, ketdi. Давай, давай, bitta 200 ming so'mdan нормальный summaga bitta olib chiqib ber. Voy, бля, bitta haligi strategiya yana bitta o'xshabdi. Xo'p, yo, yaxshi, 3 million 200 ming olish kerak buni, jigarlar. 3 million 200 mingni olish kerak bo'ldi. Qani, mana bunda ham bir 99 ni, 99 mi nechi? Mana shuni bitta ushlab ko'raymi, jigarlar, 90 koeffitsiyentmi, nechi koeffitsient? Xo'p, 50 ming so'mdan ketdi, jigarlar. 98 koeffitsient ekan. Bittada o'xshab bersa, пиздец bo'lib ketadi, jigarlar. 3 4 3 4 5 qilib. Voy, o'xshab berdi, yaxshi. 54 ga 54. 56 ga 32. Mana shunda bitta равно. Uy, бля! Voy! Voy, равно ushlab berdim bittada, jigarlar. Voy, onangni magur. Bo'ldi, surish kerak, jigarlar. Surish kerak bo'ldi. Ozgina qoldi, jigarlar, ozgina qoldi. Shu jicha ko'tarsak bo'ldi, jigarlar. Jicha ko'tarsak bo'ldi. Video to'xtataveramiz. Qisqa va lo'nli video bo'ladi, jigarlar, sizlar uchun. Qisqa va lo'nli video bo'ladi. Xo'p, 40 ming so'mdan 9 ta liniyaga qo'yib olamiz. Ketdi. Bitta mana shu Western slotni ko'p o'ynang, ko'p o'ynang deb bitta obunachimiz yozadi doim. Qani, mana shu Western slotdan нормальный summa olib chiqishga harakat qilamiz. Bu ham bersa bir zo'r beradi, oqizsa bir нормальный oqizadi, jigarlar. 1 million 800 ming berdi. Xo'p, davom etamiz yana 200 ming so'm. Bersa yomon, ketini ketdigi uzmaydi. 2 million 200 ming, mana ko'ryapsizlar. Ketma-ket, ketma-ket berib turib bitta oqizishi mumkin. Shuning uchun tezda chiqib ketaman, jigarlar, bu o'yindan. Bitta нормальный summa olib turib, keyin surish kerak bundan ham. Xo'p, qani, bormi bitta x? Давай, давай, давай. Jigarlar, Telegram kanalida har hafta розыгрыш bo'ladi. Bemalol o'tib qatnashishinglar mumkin, jigarlar. Summalarni choqqilatib, hamma yo'llarni choqqilatib, jigarlar. Xo'p, qani. Давай, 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 давай. Xo'p, qancha bu? 1 million 800 mingmi? Блядь, пиздец katta summaga o'xshadi lekin. Xo'p, 200 ming so'm. Yaxshi, 360 mingdan bosyapmiz. Xo'p, 400 ming so'm gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, yana 400 ming so'm. 40 ming, 40 ming qilib sikyapti. Xo'p, 800 ming so'm kichkina summa bu ham. Xo'p, ketdi, ko'taramiz, jigarlar. 540 ming so'mga Ko'tarib olamiz. Xo'p, qani berib yubor endi bitta. Нормально yoqizyapsan. Xo'p, 300 ming. 300 ming kam, 300 ming o'ta kam jigarlar. Xo'p, давай bitta x bormi? Onasini emsini. Sikmaysan u dakansan endi. 900 mingdan. Ma 5 million нахуй. Давай. Ma 2 million. Давай ketini ketdi yuzima. Ma yana 2 million. Давай bitta choqqula yana. Yana bitta choqqula ketaman. Yaxshi, блядь, 4 million. Уже 26 million bor jigarlar, уже 26 million bor. Qanday bir vampir kursdan ham bir xabar olaylik jigarlar. Vampir kursga ham kirmaganimizga ancha o'tdi. Xo'p, vampir kurs ham bir bersa choqqilatadi, bir bersa balansingiz nolga tushgungacha sikadi jigarlar. Shuning uchun Wi-Fi ulanib oldim jigarlar, Wi-Fidan bemalol choqqilatishimiz mumkin. Xo'p. Boshlanishiga qancha? 300 yo'q, 200 bir qancha? 250 ming so'm qilaylik jigarlar shuni. 250 ming so'm qilaylik. 250 ming so'm нормальный. Xo'p, ketdi. Xo'p, 250 ming so'mdan bir bersa, bir 5-6 million beradi jigarlar. Bir maksimum bersa kerak 5-6 million. 3 tali liniyalar tushib bersa, voy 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 bo'lib ketadi jigarlar. Xo'p, qani nimadir bormi, onasini emsin. Yaxshi, блядь, 2 million 275 ming. Zo'r jigarlar, zo'r. Bitta ikkitali bormi? Ikkitali berasan, chiqib ketamiz. Bo'ldi, boshqa gap so'z kerak emas. Ikkitali berasan, suramiz, короче. Давай, free spin, bitta free spin. O'rtaga, o'rtaga 5x lar bilan tushib ber. Давай 5x, 4x, 3x qilib, bitta мощный qilib, давай. 100 million, 200 million berib yuborsang ham mayli. Oqizib chiqib ketaveramiz. Xo'p, qani? Bormi kattaroq x? 125 ming, 100 ming. Bu bizga kichkina summa-ku bu 625 ming. Bu ham kichkina summa. Xo'p, ko'taramiz jigarlar 350 mingga. Xo'p, давай, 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 bitta x, bitta x, bitta x. Xo'p, давай bormi bitta x, блядь. 450 ming. 450 mingdan bosyapmiz 10 million. Просто vau jigarlar, просто vau. Aytdim-ku, bitta bersa yomon beraman. Ketini ketiga uzmaydi bitta bersa. Bitta oqizsa lekin нормальный oqizadi jigarlar. Shunga ham tayyor turish kerak. Xo'p, qani bitta нормальный x kutyapman lekin bor. Bitta bitta ikkitali tashlab berish kerak hozir. Bitta ikkitali. Давай, bitta ikkitali kutyapman. Bitta ikkitali, давай, oqizma, oqizma, давай, bitta ikkitali tashlab ber. Free spin tashlab ber. Bo'ldi, to'xtatamiz videoda, onasini emsin. Давай bitta free spin. Yaxshi, mana jigarlar, mana. Voy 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 voy, просто vau jigarlar, просто vau. Qani bitta free spin atak berish kerak jigarlar. 30 30 million qolgungacha o'ynaylik. Mana, mana jigarlar, nima dedim man? Nima dedim? Просто vau jigarlar. Voy onangni emagur, 44 million-ku bu. Bo'ldi, chiqish kerak jigarlar, просто vaqtida to'xtatish kerak. Bo'ldi jigarlar. Tez Telegram kanaliga o'tinglar jigarlar. Telegram kanalida розыгрыш ni bombasi bo'ladi jigarlar. Gaz, hamma kupon, ekspress, hammasi Telegram kanalida. Просто o'tinglar, hammasi tekin jigarlar. Sizlardan bir so'm pul talab qilinmaydi. Sizlar o'tinglar, konkurslarda qatnashinglar jigarlar. Bo'ldi jigarlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, charchamanglar. Sizlar bilan Sanjar Games bo'ldi jigarlar.